Nimadan? Pechonaga fotografiyamni chizasan, qissanga. Olaymi? Agar sen yutqasang, sen chizasan. Bo'ldi. Ketdik. Fotografiyamni chizasan, ha? Ha. Hayr, sen chizasan. O'g'il, pechonaga fotograf. Ketdik. Ketmasin og'ajonlarim, iltimos, iltimos og'alar, iltimos sizlardan. Iltimos radnoylar, akalar, uchalar. Hayol, rahmat, davlatyor, rahmat. Melekzor tog'a. Tog'ni ayamaymiz, ayamaymiz. Otto! Sulamiz tog'ajon, ayamaymiz. Og'alar, davlay. Jahakar. Melekzor rahmat. Ulug'bek, rahmat. Zahrojon, rahmat. Ardusiz parta. Akajon. Ай, куня, красавчик, уважаемый мальчик. Спарта рулит тогом, красавчик. От души Спарта тогом. Мужик тогом, бросик тогом. Спарта сила! Chingiz aka qo'tog' bosh keldi, qo'lingizdan bitta o'pib qo'ysam maylimi desam, 3 marta o'pib ketasan qo'limga. Davay, bajar. Qo'y bo'lmaydi. Davay. Mayli, bajar. Ana, nani mayli? Nima? Ayt, nima? Qara, uzoqdan kelasan, Rashid, og'ajon, qara. Qara, nima qilasan? Chingiz aka qo'tog' bosh keldi. Qo'lingda o'ptirma, ko't bo'lmadi, bila qo'tog'. Yo, yo, ko'tsang ham ko't bo'lma, Rashid, ko't bo'lma, erkak bo'l, normal shart qil, davay. Chingiz aka qo'tog' bosh keldi, qo'lingizdan bir o'p qo'ysam maylimi aka? Op, op. Op, mayli, hazam olmasin. Uyna o'ynab ketganman, uyna o'ynab ket. Chingiz aka, qo'tog' bosh keldi, qo'lingizdan bir o'psam maylimi aka? Hammangiz keldingiz. Chingiz aka, qo'tog' bosh keldi, qo'lingizdan bir o'psam maylimi aka? Qo'tog'imdan o'p. Kunta ye hamazim tuflama gannno. Tuflama unayni siskama ye. Ya onadan ketma o, onadan ketma. Ye ogajon ye. Ye. Harrome tuflama ye. Tuflagan, sen tuflab tashagan. Sen kutinga tuflamasam ye. Ye hamazim siske. Ye. Oğlan, yüz kızı koymayla siskadilikim. Tüpürme. Tüpürme gendin, orasını siske tüpür gendin. Ye. Ye. Ye hemen siske. Ye. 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 Ye hemen siske. Ye. Ye. Anything a piyaz? Kainan aynı sike.
Başarası yakalamış. Yakalamam. Yakalamayınız. Ya kutuz getirin. İşte var. Yakalamasın. Rezillik, rezillik. Benim kalımda asla gayyuma. Arkalı basıyla hemen bir geleceğiz. Ye. Ye. Ye ama. Ye. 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 Bittasini qara, ko'zingga ishqiysan, polni ko'zingni ochib. Erkak bu. O'limgacha o'ynayman. Xolasang bir xalta piyoz yeyishda o'ynayman. Ikkitasini yivorasan. Birinchi ishqa 10 marta bu ko'zingga, 10 marta bu ko'zingga ishqa. Ishqa. Ketdi. Ikkita shart deyapsan, dalbayob, bitta shart emas. Ikkita shartman, boshidan ham shunday dedim Chingiz og'a. Boshidan ham shunday dedim. Bu. Ko'r bo'lmaydi. Ishqa. Ana shunday. Ishqa harom. Ha, uni programmani kadar. Ekran bo'shitiringlar, jurnalist iltimos. Ekran bo'shitiringlar. Internet taq tashlayverdim buni. O'yladi bu, o'yladi. Ko'r bo'ladi, Rashid, ko'r bo'ladi bu. Bu hammangni sikka. Ey, Mimurali yozsa. Yes, sikka. Ah, harom, ah, harom. Ishqa yaxshilab. Musiqa. Chingiz, snayper bo'lasiz deymi, snayper. Qara, yo'lama, qara. Ekran bo'shitiringlar, iltimos. Ekran bo'shitiringlar. Ye. Ye. Ketdi. Ketdi. Bala. Ha, azamat aka. Prekonishan beraymi? Piyoz. Qarang, menga buni burgut bo'lsa chebib o'tirasiz-ku, o'shani. Chingiz piyoz qoyiga menga o'sha qorni o'g'irasan deychi marta. Piyoz og'alar, ko'rsat. Ko'rsat. Piyoz, piyoz, anzor emas, piyoz. Ye. Uni suqani. Mana ko'rsat, piyozni ko'rsat tagini. Tagini ko'rsat. Chingiz. Ana piyozni tag'i. Ye, ketdi. Ye. Chingiz, piyozni kamroq. Qaraydingizga, piyoz ko'r. Piyozni kamroq ye, menga o'xshab qorni olib bo'lasiz. Ye. Chingiz, piyozni kamroq ye, menga o'xshab qorni olib bo'lasiz. Tuzga botirib yapti, piyoz. Ko'rsat bitta harromi. Tuzga botirmay ye, qorni olib bo'lasan. Ko'rsat. Chiziqchizini ko'rsat. Menga o'xshab qorni olib bo'lasan. Chiziq piyozku, ey, piyozku. Shu rediskami piyozku og'alar bilad. Ye. Piyozku. Cholg'on piyoz, cholg'on Rashid. Cholg'on ko'zidan yosh chiqaradimi, piyozku? Piyoz, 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 tamam bo'ldi. Daqiqa qaroq. Qaroq, qaroq. Daqiqa turingdan. To'g'ri.